Navbatdagi mavzumuz kvadrat ildizlar. Mana quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol 2 ning kvadrati 4 ga teng, minus 2 ning kvadrati ham 4 ga teng. Bu sonlar, 2 va minus 2 4 ning kvadrat ildizlari deyiladi. Ularning musbatini, ya'ni 2 ni 2 soni 4 ning arifmetik kvadrat ildizi deyiladi va bu son uchun quyidagi belgi ishlatiladi. Yani ildiz ostida 4 teng 2 ga. İkinci misol 0 ning kvadrati 0. 0 ning arifmetik kvadrat ildizi 0 ga teng. Ha, keyingi misollarni ko'rib chiqamiz. 0.14 ning kvadrati 0.116. Bu sonning kvadrati 0.116. Lekin 0.116 ning kvadrat ildizi, ya'ni arifmetik kvadrat ildizi, yoki qisqacha kvadrat ildizi deb yuritamiz. 0.14 ga teng. Ya'ni mana bu belgi ishlatilgandan keyin biz ularning faqat musbatini yozamiz xolos. Keyingi misol 0.12 ning kvadrati 0.104. Bu ham 0.104, lekin 0.104 ning kvadrat ildizi 0.12 ga teng. Manfi sondan ildiz chiqarib bo'lmaydi. Masalan, minus ildiz ostida minus 9. Bu sonning ildizi yo'q. Ildiz chiqarib bo'lmaydi. Ildiz ostida minus 16. Bundan ildiz chiqarib bo'lmaydi. Demak, ildiz ostidagi son manfiy bo'lmasligi kerak. 0 bo'lishi mumkin. Bunda natija 0 ga teng. Va yoki musbat bo'lishi kerak. Manfiy sondan ildiz chiqarib bo'lmaydi. Ba'zan o'quvchilarda shunday xatolar uchrab turadi. Ildiz ostida 16 teng plus minus 4. Albatta bu xato. Ildiz ostida 16 faqat 4 ga teng. Ya'ni ildiz ostida 16 minus 4 ga teng emas. Chunki mana bu belgi bilan kvadrat ildiz belgisi bu. Bu belgi yozilgandan keyin biz faqat musbatiga teng olamiz xolos. Musbat son bo'lsa, o'ng tomon ham musbat bo'lishi kerak. Manfiy songa teng emas, manfiysiga teng emas. Agar mabodo teng deb olganimizda edi, unda biz ziddiyatga kelgan bo'lardik. Agar ildiz ostida 16 ham 4 ga ham minus 4 ga teng bo'lsa, bu holda minus 4 teng 4 ga degan tenglikni xato tenglikka kelgan bo'lardik. Endi misollar ko'ramiz. Birinchi formula. Ildiz ostida a'ning kvadrati a ga teng. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, a manfiy bo'lmasligi kerak. Birinchi misol, bu formulaga oid birinchi misol. Ildiz ostida 5 ning kvadratini topamiz. Teng. Bu formulaga ko'ra, demak, a o'rnida 5 kelyapti. Natija a ga teng. Bizning holda esa 5 ga teng. Ikkinchi misol. 3 ning kvadrati qaytarilgan ildiz ostida 7 ning kvadrati. 3 ning kvadrati 9. Ildiz ostida 7 ning kvadrati 7 ga teng. 9 ko'paytirib 7 63. 3-chi misol. Quyidagi yozamiz. Ildiz ostida 6 ning kvadrati bu formulaga ko'ra 6 ga teng, ya'ni ikkisining kvadrati esa 3 ga teng. 6 ko'paytirib 3 18. 4-chi misol. Bu misolda a va b da manfiy bo'lmasligi kerak. Ya'ni a va b katta teng bo'ladi. Keyin ildiz ostida a ning kvadrati ko'paytirib ildiz ostida a ning kvadrati.
İdrasta A'nın kvadratı yukarıdaki formuna göre A'ya denk. İdrasta A'nın kvadratı ise A'ya denk. A köpaytırı A. A kvadrat. Şimdi yapalım bana bir ifade A kvadratı.